Kanaka yaxshi ko'rib qoldingiz, nimalar deb yotibsiz? Ovqatlar aytgan ekan, xalaq bermaydi deb o'zimni nomerimni qoldirib keldim, keyin telefon qilasiz deb. Aristokratlar shouga homiy bo'lmoqchiman. Vau, 5 nimali bu qo'yib yubordinglarmi? Bu safar podpischilarimizga zo'r bo'lsin deb 5 nimali bu qo'yib yubordik. Zarar qancha edi? Zarar 400 ming, kutilayotgan natija 600 ming, xudo xolasa Bangladesh prognozgacha. Ha, sizlarni bilaman, shuning uchun men homiy bo'lyapman. Qarang, kim o'zini sizga o'xshab Instagramini, Telegramini jonli anu yuradigan podpischilarimizdan boyitmoqchi bo'lsa, men bir raqamdagi qo'ng'iroq qilib o'z joyini band qilyapti. 200 tirik homiylar biladi. Vohlidan kim o'zining joyini band qilsa, o'shalar tepa qatorda turadi, birinchilardan bo'lib. Bo'ldi, men qatnashaman. Voy, men qora zo'r ekan, lekin. Hammasi zo'r. Start qachon? Mana kelyapti, yakshanba kuni start kunini e'lon qilamiz biz. O'tgan safar men qo'p ketuvdim-da. Har safar homiylarga aytaman, vohlidan harakat qilinglar, start kuni startdan bir kun oldin ola olmaymiz. Tez-tez o'zingizlarning joyingizni band qilinglar deyman. Na, podpischilarga ham mazza ekan-a. Mazza podpischilarga. Nima qilsin endi podpischilar? Hozircha podpischilar mana shu videoga like bosib, video ostiga istagancha do'stlarini belgilab, do'stlariga banglatib yuborib tursa, xudo xolasa mana shu 5 ta Malibu'ni halol o'ynab, maksimal darajada halol o'ynab, uyigacha olib borib beramiz, xudo xolasa. Bo'ldi, xudo xolasa. Shoshilinglar. Anaqa, sim bilan nomeringizni berasizmi? Boring, jinnimisiz? Qarang, Oyjamon.